Yorgun Şahar Sedanı Chery Arizo 6 Pro. Assalomu alaykum Sportus saytining qadrli kuzatuvchilari. Efirda O'zbekcha futbol podkasti sizlar bilan Yahyo Xo'jayev, Xo'jayev Bekzod Isayev va Kamina Jaloliddin Qobuljon. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum barcha. O'zbekiston milliy terma jamoasi kecha nimchorak final bosqichida Tailandni mag'lubiyatga uchratdi va chorak finalga yo'l oldi. Dastlab shu o'yin haqida va bo'lib o'tgan nimchorak finaldagi boshqa o'yinlarga ham to'xtalib o'tamiz. Albatta, juda ko'pchilik so'radi, juda ham qisqa bo'lib qolyapti, 12 minut. Oxirgi hatto 7.5 daqiqa bo'lgan ekan. Bugun iloji boricha maksimal darajada kengroq musobaqa haqida fikr almashamiz. 7.5 daqiqasi yo'q-ku. Bor, Mirza Hakim aka bilan shunaqa bo'libdi. Yo'q, 20 daqiqadan ko'proq-ku. Mayli, Jaloxon boshlab turadi, men kechirishim. Bestaga kecha Tailandga qarshi o'yin haqida fikrlaringiz, o'yindan ko'nglingiz to'ldimi? Endi to'g'ri g'alaba qozondik, menimcha hamma xursand bo'ldi, lekin ayrimlar o'sha kommentlarda bunaqa o'ynamaslik kerak edi, Tailanddan ham qo'rqib o'ynaydimi degan fikrlar yozildi. Men o'sha ayrimlarning fikriga qo'shilaman, chunki to'g'risini aytaman, shu paytgacha termani tanqid qilmasdan nima qilishga harakat qildim, ochig'i o'zim. Lekin bitta narsa matbuot anjumanida sizga chiqqan sayt o'tdiki, biz Braziliya emasmiz, u emasmiz, bu emasmiz, sal pastroq tushish kerak. O'zbek futbol mutaxassislari, mutasaddilari, masalan, futbol jamoatchiligi, jurnalistlar, muxlislar juda yuqoridamiz deb o'yladi, deb aytib o'tdi. To'g'ri, juda yuqorida emasmiz, lekin Tailanddan qo'rqadigan darajada ham emasmizda. Shu tomoni bor, shuni inobatga olishini xohlardim. To'g'ri, ayrim paytlarda juda ko'p yuqori baho berib yuborgandirmiz. Masalan, Avstraliyani yutishimiz kerak, yutardik, kuchlimiz. Mayli, o'z yo'liga, lekin Tailand bilan, aynan Tailandni, Tailanddan keyingi holatni inobatga oladigan bo'lsak, biz Tailanddan kuchligidek bu darajada ortga qaytish juda ham noto'g'ri edi. Sababini aytaman. Avstraliya bilan o'yindan keyin matbuot anjumanida esingizda bo'lsa, Sirich Qatanis belgilangan penalti haqida o'z e'tirozini bildirgandi. Agar mana shu penalti bizni mabodo guruhda qolib ketishimizga sababchi bo'lganda-chi deb aytib o'tib, o'sha penalti belgilagan holatni va hakamni aytib o'tgandi. Xo'p, endi sabab yana mana shu fikrni davom etadigan bo'lsam, mana ayrim vaziyatlarda futbolchilar gol ura olmadi-yu. Masalan, Oston urug'ini 4 ta yaqqol imkoniyat bo'ldi va mana shu vaziyatda o'yindan keyin ana shu Tailand mabodo bizni yutganida nimani bahona qilardi? Hujumchini tushirmaganimi yo futbolchi gol urmaganimi? Murabbiy mana shu narsalarga juda ko'proq e'tibor qaratish kerak. Ya'ni aytmoqchimanki, faqatgina hali gol urgandan keyin darhol ortga qaytish yaxshi emasdi. Tailandni ko'rdik, o'tkir hujumlari borligini. Aslida biz bitta qo'shsak, bitta gol uryapmiz. Ana shuni yana bitta ikkita qo'shib turib, hisobni ishonchliroq holatga keltirib olishni o'ylashimiz juda muhim. Va yana bitta narsaga nima to'xtalib o'tmoqchiman. Hujumsiz o'ynash ish beryapti, to'g'ri, lekin hozir ish beryapti. Bundan keyingi bosqichda bu umuman o'zini oqlamasligi bu ko'rinib turibdi. Masalan, kechagi o'yinni mana hozir yana to'xtalamiz. Kechagi o'yinlarni ham ko'rdik. Koreya, Saudiya Arabistoni o'yinini. O'shalarda ham hujumchilar bilan o'ynayapti-da. Hujumchi tushiryapti, hujumchi vaqtgazo. Bizda unaqa bo'lmayapti. Qachongacha yarim himoyachilarni yoki vingerlarni hujum pozitsiyasida o'ynatib ko'ramiz? Masalan, Oston gol ura olmagani faqat ayb Ostonda bo'lishi ham mumkin emasdir-da. Masalan, Ostonda bo'lmasligi mumkin. Ya'ni o'zini noqulay his qilayotgandir. U masalan, hozir so'raydigan bo'lsak, bunaqa paytda ham murabbiy qayerda qo'yadigan bo'lsa, o'sha yerda o'ynayman deyish mumkin. Lekin o'zini noqulay his qilayotgan hozir ommani oldida ayta olmayman. Shu tomonlar bor. Murabbiy ozgina qaysarlikdan ozgina chekinish kerak nazarimda. Va masalan, Abduxoliqov yoki Azizomonov keyingi haligi bosqichlarda haligi yana ham kuchliroq raqib bilan o'yinda birdaniga maydonga tushirib turib, qaysidir yaqqol vaziyatda u ham gol ura olmasa, ishoning juda ham katta tanqid ostida qoladi. Bu nimaga bo'ladi? Chunki bu undan avvalroq o'yin amaliyoti bermagani, mana shu Osiyo chempionati taftini his qila olmagani bildiradi-da. Shuning uchun murabbiyga bu o'yin uchun e'tiroz bildirganlar qatorida shaxsan o'zim ham borman. Yaxshi aka, siz nima? Yo'q, mening fikrim absolyut teskari bu fikrga. Tushuntirib beraman. Jahon futbolida allaqachon markaziy sof hujumchi degan narsa qolmagan, o'sha allaqachon, chunki bu narsani o'rnini o'shani joyini o'zgartirib turuvchi tezkor, chaqqon, zona ochishga usta bo'lgan aldamchi 9 yillik egallab boryapti. Vingerlarni va lotereyalarni davrida yashayapmiz hozir futbol davrida. Aynan shu yigitlar jamoa o'yinini qilib beryapti butun jahon futbolida. Eng qimmat transferlar ham yoki eng qimmat narxi turadigan futbolchilar ham hozir e'tibor berilsa transfer marketda. Bu yo vinger bo'ladi, yo qanot himoyachisi bo'ladi. Chunki ma'lum himoyachilardan ko'ra qanotdagi o'sha ikkita pozitsiyadagi futbolchilarni darajasi va futbolga ta'sir doirasi kengayib ketgan hozir. Kechagi bahs ham
e'tibor bergan bo'lsanglar, ikkita hal qiluvchi golni ham aynan qanot himoyachisi bilan Wenger urdi o'sha golni. Markaziy hujumchisiz o'ynayotganimiz, men agar tushunardim tanqidlarni, qachonki Eldor Shomurodov zaxirada o'tirganida yoki Igor Sergeyev zaxirada o'tirib, biz hujumchisiz o'ynaganimizda. Ular bo'lganida men hammalarni ishontirib aytaman, Katanitsa bunaqa o'zini-o'zi boshini ortmagan bo'lardi. Yo Eldorni tushirgan bo'lardi, yo Sergeyevni hech bir bo'limga tushirgan bo'lardi. Bu yerda masalan ikkinchi tomoni ham bor-da. Bobur Abduxoliqov, Omonov masalasida bizga fikriy qo'shilmaslik iloji yo'q. Hech bo'lmasa 10 daqiqa, 15 daqiqa maydonga tushirish kerak edi. Lekin bu biz tomonidan olib qaralganda-da, chunki baribir murabbiy va jurnalist futbolni baribir ikki xil ko'radi. Bu aniq, chunki murabbiyning o'zini o'lchovlari bor, murabbiyning o'zini qarashlari bor. Men Kataniyasini yonini olmoqchi emasman. Lekin chorak finalga qadar yetib keldik va o'yinimizni mana bugun Tailand bilan o'yinni tahlil qildim. Basically juda ham to'g'ri aytdi. Xohlasak qo'shsak qo'shib uryapmiz. Biz shunchaki ko'p gol urishni xohlamayotganimiz muxlislarga yoqmayapti. Biz shunchaki yani zrelishni, ya'ni tomoshabob, hujumkor, agressiv futbol o'ynamayotganimiz muxlislarga yoqmayapti. Lekin biz buni o'ynay olamiz. Agar bizga kerak bo'lsa biz bu narsani qo'sha olamiz, chunki bizda shu imkoniyat bor. Markaziy hujumchilar masalasida menimcha Shoma yoki Igor Naga jarohati bo'lmaganda, masalan, kechagi o'yinda ham Igor tushgan bo'lardi. Mana mana bunaqa narsa ham bor-da, murabbiyga ham mening fikrim bo'yicha markaziy hujumchisiz o'ynash mazza emas-da. Chunki markaziy hujumchi yo'q degani bizning asosiy ko'zirlarimiz qaysi? Wingerlarimizni yaxshi uzatma qila olishi jarimanchasi ichiga. Masalan, Abbosda bor, Masharipovda assistentlik mahorati bor yoki oson ham kerak vaziyatda tashlab berishi mumkin to'pni yoki standart vaziyatlar. Biz avtomatik ravishda ikkinchi qavatdan jarimanchasiga to'p uzatib berish futboldagi gol kiritiladigan 27% holatda gol aynan shunaqa uzatmalardan so'ng kiritiladi, jarimanchasiga tashlangan statistika bo'yicha. 27% uriladigan gollarimizni ehtimolini chekka surib qo'yamiz, chunki markaziy hujumchimiz yo'q. Agar markaziy hujumchi bo'lganda biz ham shunaqa o'ynagan bo'lardik, chunki e'tibor bersangiz, qanot futbolchilari bizni jarimanchasi atrofiga qadar yetib boradi va ular imkon qadar tezroq to'pni egasiga yetkazib orqaga qaytish kerak aslida. Lekin ular to'pni mayda pas bilan o'ynab, majbur bo'lyapti o'sha yerda qolishga va biz ko'proq tavakkal qilyapmiz. Kiritilgan ikkinchi golni bitta e'tibor qaratinglar, qanot himoyachimiz olib kelyapti to'pni. Masharipovga, Masharipov Diyorga, Diyor Masharipovga, Masharipov unga tashlab beryapti. Hamma hujumlarimiz o'sha qanotlar orqali uyushtirilyapti-yu, o'sha vaziyatda o'zi aslida to'p uzatib beriladigan zonaga kelgandan keyin ikkinchi qavatda uzatish, uni pastlatib yerga tashlab berib, yana hujumni davom ettirish ikkinchi fazasini boshlashdan qiyinroq o'zi, osonroq, ya'ni oson uzatiladi. Agar ichkarida baland bo'yli futbolchi bo'lsa yana yaxshi. E'tibor bergan bo'lsangiz, aynan shu funksiyamiz yo'q bizning hujum chizig'ida. Biz majbur bo'lyapmiz mayda paslar bilan zarba zonasiga chiqishga yoki o'sha futbolchilarning individual mahoratiga suyanishga. Bu ham noilojlikdan, buni Katanis ataylab qilyapti deb o'ylamayman. Agar yaxshi forwardlarimiz bo'lganda, Eldor yoki kamida Sergeyev darajasida, u albatta uni tushirgan bo'lardi. Masalan, bu noilojlikdan bo'layotgan hozirgi o'yin uslubimiz. Lekin to'ylarni ko'paytiraman, qishloqlardagi noiloj guruhlar zo'r o'tkazib beradi. Shu guruhimiz ham yomon o'tkazib bermayapti hozir. Musobaqaning chorak finalgacha keldik. Qatardan o'tsak ham men hayron qolmayman. Boyagi masalada o'sha zrelish juda ko'p narsa bizning hozirgi holatimizga ham bog'liq. Chunki birgina Alijonov bilan Nasrullayev yoki Husniddin Aliqulov, bular bizni butun Husniddinni anaqadan nima farqi bor? Abduqodirdan nima farqi bor? Husniddin hujumni yaxshiroq boshlaydi. O'zi Husniddin to'pni tezroq oldinga olib o'tadi. O'zi ham oldinga chiqadi, standart vaziyatlarda qulaydi. Tajriba. Babir Abduqodir endi o'sib kelayotgan bola. Juda ko'p masalan almashtirib bo'lmas futbolchilarimiz bor-ku, o'sha yigitlarning yo'qligi ham babir ta'sir qildi bizga. Masalan, bunaqa o'ynadi. Noilojlikdan Aziz Turg'unboyev. Biz bitta yaxshi zaxiradan tushadigan futbolchini yo'qotdik ikkinchi taymda. Winger sifatida o'yinga qo'shiladigan. Uning o'rniga o'ynayotgan Zafar Murod bor. Unda ham babir hayajon ko'rinib turibdi. Agar Sher jarohat olmagan edi, biz Zafar Murodni yana bitta zaxira o'yinchi sifatida ushlatishimiz mumkin. So'nggi 10 daqiqaga impuls berish. Bo'layotgan yo'qotishlar va o'yin musobaqadan avval bo'lgan o'sha jarohatlar baribir bizning o'yinimizga ta'sir qilyapti. Biz hozir mana bu sxemada o'zimizga yoqqanimiz uchun emas, noilojlikdan o'ynayapmiz. Buni ham qabul qila olishimiz kerak. Endi menda savol bor. Gapim boshida aytib o'tdim, bu hozir Hindistonga, Tailandga o'tdi hujumsiz o'ynash va hokazo. Endi savol. Tailand bilan play-offda o'ynadik, to'g'rimi? Agar mabodo Abbos gol emas, Tailandning goli bo'lib, biz qolib ketganimizda ayb kimda bo'lardi? Muammo qanaqa bo'lardi? Lekin qolib ketmadik-ku? Yo'q, qolib ketganimizda nima bo'lardi? Bu play-off o'yini-ku, bitta o'yindan iborat. Masalan, keyingi bosqichda Qatar bizni ayab o'tirmasligi mumkin. Yoki keyingi bosqichda Xudo xolos nasib qiladigan bo'lsa, biz Qatar ayab o'tiramiz. Eron bilan to'qnash kelishimiz mumkin. Shunaqa holatlarda qanaqa bo'ladi?
Menimcha Katanets o'zi kecha Boburni maydonga tushirmoqchi edi, chunki uni mashg'ulot o'tgan chaqirdi, faqat Az Turg'unboyevni jarohati uni rejalarini yana o'zgartirib yubordi. Tushirmoqchi so'nggi 10 daqiqalikmi? Yo'q, bilmadim, 10 daqiqalikmi. Turg'unboyev jarohat olgandan keyin Abdurahmatovni sirasi tushirdi. Agar Turg'unboyev o'ynab turganda, baribir menimcha Masharipov o'rniga nima tushgan bo'lardi? Bobur tushgan bo'lardi. Kecha o'ynatmoqchi edi, faqat bu yerda jarohatni bu haqidagi fikri keyin jarohat uni qarorlarini o'zgartirib tashladi, lekin mana hozir Katanesni qaysar deyapmiz, to'g'rimi? Misol o'zini bilganini qilyapti, markaziy hujumchi o'ynatmayapti dedik. Lekin Ispaniya ham o'sha 10-12 da shu markaziy hujumchisiz chempion bo'lgan. Va keyin Manchester City necha yildan beri APLni yutyapti shu uslubda. Yo'q, aytganim Katanes qaysar bo'lishi mumkin, lekin aynan uning tanlagan qarorlari hozircha o'zini oqlayapti, demak unga savol bo'lishi mumkin emas. Ko'p joyda misol yozishyapti-yu, uje bitta markaziy hujumda o'ynayotgan futbolchi imkoniyatdan foydalana olmayaptimi, u winger bo'ladimi, yarim himoyachi, Bobur qani, Az qani deb yozishyapti. Menimcha unaqa bosim qilmagan ma'qul, lekin sababi Katanesni qarorlari hozir o'zini oqlayapti. Masalan, agar Bobur tushsa, deylik, Broyinga, u ham ikkita vaziyatda ura olmasa, nimaga ostona tushmayapti deb so'raydi muxlislar. Muxlislarga absolut farqi yo'q, chunki yo'qolgan pichoqni sopoldi. Oltindan. Shu maqol. Kim yo'q bo'lsa, o'sha yaxshi o'ynaydiganda tuyulaveradi. Endi mana qarang, mana hozir 4 o'yinda imkoniyat berildi, masalan, Ostonga-da. Xo'p. 4 o'yinda ayniqsa oxirgisi Tailand bilan o'yinda 4 ta imkoniyat bo'ldi. Shaxsan o'zim sanab turdim. Deyarli 100% natijalarda. Bunda gol ura olmagandan keyin, masalan, men u tushmasin demayapman. Gol ura olmagan vaziyatdan keyin u futbolchini albatta hujumchi bilan almashtirish shart, chunki masalan, Tailandga o'xshagan tezkorroq harakat qilib, ular golni ko'rdik-ku, qay darajada markaz maydonni markazdan yorib o'tib, kombinatsiya shu darajada chiroyli tashkil etildi va shu darajada tezkor bo'lganda darvozabonimiz haligi to'p kirib ketganini anglamay qoldi. To'g'risi, qo'lini tagidan o'tib ketdi o'sha vaziyat. Shunaqa holatlar bo'lmasligi uchun raqibni biz juda oldiroqqa o'zimizga yaqinlashtirmasligimiz uchun 2-3 ta gol urishimiz kerak edi va ana shu golni urish uchun baribir masalan o'zining imkoniyatlaridan foydalana olmagan futbolchini almashtirib hujumchini tushirish shart edi. Men mayli asosiy tarkibni tushirmasin, murabbiyning o'zining qarori bor, o'ylagan rejasi bor. Masalan, aralashmaymiz, lekin mayda o'yin davomida nimalardir o'xshamasa albatta hujumchiga yoki boshqa pozitsiyadagi futbolchiga murojaat qilish kerak. Xo'p, mana Jaloh. Agar Oston misol mana hozir vaziyatlardan foydalana olmadi, to'g'rimi? Keyingi o'yinda Ostonni zaxirada qoldirishi mumkin Katani. Qoldirsa ham u markaziy hujumchi tushirmaydi. Vaniq. Chunki u hojimat tushadi kiraga, Masharif yoki Abbos yana o'rtaga o'tadi. To'g'ri, markaziy hujumchi bilan o'ynamaydi. Vaziyat deb narsani tushunish kerak-da. Mana bizda hozirgi markaziy hujumchilarimiz bor, Bobur ham, Aziz ham. Jismoniy jihatdan baquvvat markaziy himoyachilarga qarshi masalan Qatarni ham ko'rdik, yani xorijlik himoyachilarni juda ham jismonan baquvvat. Boburda ularda baribir ikkinchi qavatdan to'p uzatib berganda gol kiritish ehtimoli baribir past. Ular ikkinchi qavatdagi monstr emas, Sergeyev yoki Shomurodovga o'xshagan. Ularda ikkinchi qavat yo'q. Baribir agar ikkinchi qavatdan to'pni uzatib bermasak ularga, raqib nom bermaydigan bo'lsa, markaziy zonada, ya'ni jarimachasi ichida. Lekin ular mana bu 3 ta futbolchidek winger bo'lib harakat qila olmasligini hisobga olish kerak edi. Mana mayli tushirdik deylik Bobur Abduxoliqovni. Men Boburni hurmat qilaman, lekin bu hozir vaziyatda bu yerda taktikadan kelib chiqyapmiz. O'zi 3 tagina futbolchi bilan hujum qilyapmiz. Bu degani har bitta uchtayotgan hujumimizni effekt, ya'ni samarali yakunlashga majburmiz. Chunki kam hujum qilamiz, kuchimiz shunaqa taqsimlangan, katta kuchimiz orqada bo'ladi har doim. Kerak vaziyatda pozitsion hujumga o'tamiz. Endi savol, masalan, Bobur Abbosdek, Masharipovdek yoki Ostondek joy almashtirib yuruvchi winger vazifasida o'ynaganini biror marta ko'rganmisiz? Hech kim ko'rmagan. Az Zamonov ham klassik hujumchi, to'g'ri, ba'zida desyatka bo'lib o'ynashi mumkin, lekin winger emas, u hujumchi. Bu ikkalasida bittagina funksiya bor. Markaziy hujumchini vazifasini bajarish funksiyasi bor. Lekin mana bu maydonga tushayotgan 3 ta futbolchi joyi kelsa markaziy hujumchi ham bo'lyapti. Joyi kelsa aldamchi to'qqizlik ham bo'lyapti. Desyatka ham bo'lyapti, winger ham bo'lyapti. Bularda baribir funksiya ko'proq. Masalan, deylik Bobur tushdimi, Aziz tushdimi, farqi yo'q. Baribir biz ikkinchi qavatda jarimachasi ichida yuta olmaymiz. Ular baribir favorit bo'lib qolaveradi ikkinchi qavatdan uzatma berganimizdan beri. Nimaga Sergeyev tushadi? Sergeyevni ikkinchi qavati va jismoniy holati, o'sha to'pni o'zida ushlab turishi bor. Lekin Bobur ham, Aziz ham asosan tezlikka suyangan chaqqon futbolchi. Bizga tezlik kerak emas, chunki raqiblarimiz aksariyati baribir ko'ryapmiz himoyadan o'ynaydigan jamoalar bo'ldi mana shu vaqtga qadar. Bizga masalan agar men tushunardim, agar yo Koreya yo Yaponiya yo Eron bilan o'ynasak, bizga tezkor futbolchi kerak, chunki ular bizni oldimizga kelib o'ynaydi, bo'sh zona bermaydi. Kechagi o'yinni kuzatgan bo'lsanglar, aynan shu narsada bizni yigitlarimiz ancha qo'shgani ko'rindi. Ikkinchi zona to'pni olib qo'yib, tezda oldinga o'tish 2-3 ta vaziyat bo'ldi. Avstraliya bilan ko'rdik, Hindiston bilan ko'rdik, mana kecha Tailand bilan ko'rdik. Buni uddalayapmiz. Buni uddalayapmiz va barchasida bizga hozir tezlik va mobilroq futbolchilar ko'proq kerak bo'lyapti.
Men agar tushunardim, yo Bobir yo Aziz ikkinchi qavatda o'ynash bo'yicha kamida Igor Sergeyevdek bo'lganda, men ham talab qilgan bo'lardim. Tushsin, chunki bizda asosiy yana bitta hujum qiladigan fazamiz ochiladi. Futbolchilarimiz yana o'zini tashlab berishi mumkin to'pni tushursin dirdim. Lekin ular tushgani bilan baribir ikkinchi qavatdan uzatmasak, baribir yana pas o'ynaydigan bo'lsak, ularga o'xshagan bitta bir qolipda o'ynaydigan futbolchidan ko'ra 3 ta qolipga bemalol tushadigan mobilroq vingerlar menimcha foydaliroq bo'ladi. Agar Shoma bo'lganda hech qanaqangi savolga gap so'z qolmasdi. Bizga aldamchi 9lik kerak emas, Shomani o'zi ikkalasini bajarardi. Maydonda Eldor jismoniy holati yaxshi bo'lgani uchun biz sezmagan ekanmiz. Ikkita o'yinchining ishini qilgan ekan har doim. U ham 9lik bo'lgan orqaga qaytib to'pni olgan va har doim yetkazib, ya'ni yakunlovchi zarba zonasigacha yetib kelgan. Fizikasi ko'targan ekan. O'zi har narsa yo'qolganda bilinadi qadri. Men endi tushundim, mana shu o'yinlarni ko'rib Eldor shu kunga qadar ikkita odamni o'rniga yugurgan ekan. Hozir kechki qavatda futbolchimiz yo'q deysiz-ku. Bobirni Amerikadagi o'rtoqlik o'yinida urgan gol esingizda bo'lsa kerak bosh bilan. O'sha baland bo'yli himoyachidan o'tib, kichkina bo'yi bilan gol urgan. Bu vaziyatda Bobir masalan o'ynay olishi mumkin. Nasafda ham ko'rganmiz bosh bilan urganini. Va men hozir aynan Bobir tushsin demayapman. Masalan, Aziz ham winger rolida paydo bo'lishi mumkin. Bemalol o'ynab keta oladi. Aynan himoyani hujumni markazida emasdi. Abbosdan, Ostondan, Masharipovdan yaxshiroq o'ynaydimi winger sifatida? Yaxshiroq o'ynaydi deb aytmagan bo'lardim. Lekin men ayta olaman. Yaxshiroq o'yna olmaydi winger sifatida. Men buni ayta olaman, siz ayta olmaysiz. Aynan vingerlik emasdi, hujumni pozitsiyasida ham bo'lishi. Mana mana qara, Oston, qara, qara. Tushundim. Tushundim, lekin gollik vaziyat kerak bo'lganda nima qilamiz? Hujum tushirishimiz kerakmi? Yo, bestiga qarang. Bu men yana ham tushuntirishga harakat qilaman. Oddiyroq, jahon futbolida hujumchi degan obraz qolmadi. Jahon futbolida mobil futbolchi bor. 2-3 ta pozitsiyani bajaradigan. U buni to'g'ri qabul qilish kerak. Ya'ni 4-4-2 u zamonlar o'tib ketdi. U bitta hujumchi bo'lishi shart. Mana kecha Son Hyon-min o'yinini ko'rdik-ku, markaziy hujumchi edi. Gol urilgan vaziyatda qayta turdi Son Hyon-min. E'tibor berdinglarmi? Gol urilgan vaziyatda Son Hyon-min yarim himoyachini bu yoqroqqa kelib, aynan o'sha pasni tashlab berdi gol urganda. Son orqaga qaytib 85-minutda Son Hyon-min tayanch zonasida o'ynab yurdi. Hammani ikki chekkaga yoyib, o'rtaga o'tib. Markaziy hujumchi degan tushuncha yo'q, yo'q bo'lib ketdi futbolda. Buni to'g'ri qabul qilish kerak. Markaziy hujumchi bo'ldi degani gol urish imkoniyati oshdi degani emas. Markaziy hujumchi yo'q bo'ldi degani biz himoyalanyapmiz degani emas. Mani tushunishim, balki hamma boshqacha tushunadi. Markaziy hujumchi yo'q degan, u yo'q bo'lib ketdi degan fikrga umuman qo'shilmagan bo'lardim. Ayrim jamoalar faqat shunaqa uslubda o'ynashi mumkin. Masalan, Ispaniyani men oldi misol keltirib o'tganman, o'zim shaxsan o'zim o'sha hujumsiz borganini masalanda, u bo'lishi mumkin, lekin u davr o'tdi. Hozir umuman boshqa. Manchester City ham hujumsiz o'ynagan, lekin hujumsiz o'ynay keyingi etaplarda bunaqa bo'lmasligini ko'rib, Guardiola ham o'sha Hollandni olib kelgan jamoaga. Men tugatib qo'yaman. Va keyin biz hozir xorij bilan o'zimizni solishtiradigan bo'lsak, bizning ortimizga qarasak, o'sha xorij darajasi talabga javob beradigan futbolchimiz ham bo'lishi kerak-da. Mana markaziy hujumchi yo'q bo'lib ketdi degan hech kim markaziy hujumchi bilan o'ynamayapti emas. Markaziy hujumchi qilishi kerak bo'lgan vazifalar jahon futbolida o'zgarib ketdi. Endi avvalgidek u jarimachas ichida to'p kelishini kutmayapti. Endi u avvalgidek har bitta to'pga yugurib borib, pressing qilib, turtilib, surtilib, joy ochib, markaziy himoyachilar asabiga tegmayapti. Futbol tezlashib ketdi. Markaziy hujumchi agar klassik markaziy hujumchi bo'ladigan bo'lsa, unga futbolda joy yo'q hozir. Faqat joyida tursa, ikkinchi qavatda to'pni tashlab bersa, standartlarda borsa, birinchi imkon bo'lishi bilan darvozaga zarba bersa, bundan hujumchini hech kim maydonga tushirmaydi. Hozir futbolchidan talab qilinadigan narsa o'yin ritmidan, tonusidan tushib qolmaslik. Jamoa himoyalanyapti, markaziy zonagacha kelish kerak. Jamoa hujumga o'tyaptimi? Agar ichkarida zich bo'ladigan bo'lsa, ikkita himoyachining o'rtasi to'p kutgandan ko'ra orqaroq kelib, to'pni aylantirishi kerak. Endi taktik tomondan olib qaralsa, men shunaqa demoqchi edim. Bir nechta imkoniyatdan foydalana olmasa-chi? Nima qilish kerak? Ortga qaytish kerakmi yo zaxiraga olinish kerakmi? Endi hozir boshqa mavzu yo'q. Yo'q, boshqa emas. Oldiku zaxiraga oldi-yu. Mana qaranglar-da. Hozir Oston O'runov haqida aytmoqchi. Ha, mana qarang. Oston O'runov asosiy fishkasi qaysi? Qanot tezlik. Yasha. Bir paytlar Jahon chempionati 2018 saralashida Samvel Babayan ham Igor Sergeyev va ayrim futbolchilarni maydonga tushirib, gol ura olmasa ham haligi ancha tanqidlarga qolib yo'qotganmiz o'sha futbolchilar. Hozir biz ham Ostonni ham xuddi shunaqa holatda yo'qotishimiz mumkin. Ana shunaqa gol ura olmadimi, men uni maydonga umuman tushirmaslik kerak degan fikrda emasman. Uni fishkalari bor. Masalan, qanotga qo'yib turib o'ynatadigan bo'lsa, yaxshi u bilan tandem hosil qiladigan bo'lsa, u eng zo'r futbolchi bo'lib ketishi mumkin. Birdaniga. Hozir faqatgina aytmoqchimanki, Ostonni vaqti bilan qanotga qo'ygandan keyin hujumga masalan Azizdanmi yoki bitta birorta futbolchimizdanmi agar gol urilmaganda, mayli boshdan demayapman, asos tarkibda jamoa murabbiyining o'zini
rejalar bor va hokazo. Ana shular o'xshamaganda darhol almashtira olish kerak demoqchiman. Men u fikrni boshda ham aytib o'tdim. Dastlabki daqiqalardan demadim. Xo'p, menda shunga e'tibor qaratish kerak. Bitta savol bor edi. Fikr bitta bildirib o'tib ketish shunga. Yo'q, esimdan chiqib qoladi. Mana kechagi o'yin Saudiya Arabistoni birga ko'rdik-ku hammamiz. O'yinni qaysi qaror hal qildi deb o'ylaysizlar? Savol. Hamma o'zini versiyasini aytsin. Kim tomonidan? Saudiya nimaga yutqizdi? Saudiya bitta asosiy sabab. Saudiya dastlabki daqiqadan o'zi hujumga bosdi, ko'p kuch yo'qotgan uchun yo'qotdi. Chunki asosiy e'tibor, asosiy vaqtini maydon markazining ikkinchi qismida o'tkazdi. Qobiljonov safar ya. O'zi Koreya uradigan vaziyat kelib qoldi, chunki ketma-ket hujumlar bo'ldi. Baribir bitta o'tib ketishi aniq shunga qarab ketdi. Endi bu mana versiyam. Jamoa qachon himoyaga yotib qoldi? 62 daqiqada. Yo'q, 62 da emas, 62 da o'zi endi Saudiya bosayotgan paytda to'g'ri keladi. Yo'q, 62. Men aniq qaraganman. Chunki mana mamlaqa holat bo'ldi. Birinchi taymni o'zida yo'q. Saudiya Koreyani maydoni tomonga o'tdi. Koreya xuddi men tasavvurimda hozir ko'rsatuvdan oldin Jaloliddinga aytib o'tiruvdim. Bitta kamdek hali nimandir poylab turgandek, lekin xavotir yo'qdek ko'ringan. Futbolchi juda sovuqqon. O'sha Saudiya kombinatsiya qilyapti, hujum qilyapti. O'ti hali o'ziga ishonch yuqoridagi maydonda o'zini tutdi va bitta kamlik qarshi hujum kutayotgandek bo'ldi. Juda ham bosdi. Men o'shanda qaradim. Saudiyaning kuchi qachongacha yetar? Koreya shundoq Koreyani 90 daqiqa qamal qilarmikin deb vaqtga qarab qo'ydim. 62 daqiqadan keyin Saudiya orqaga chekindi. Koreya oldinga bordi. Kecha endi men o'zimni bilsam, kecha tugagandan keyin shu Bein Sport ishidan bir hamkasbimiz bilan shu bilasizlar ingliz tilini yomon qattiq gaplashaman. Ular xijolat bo'lib qolsa, bir amallarga gaplashdim. O'sha bir qiziq narsani aytdi. Bilasanmi nima yutqizdi Saudiya dedi. Salimni qachon oldi zaxiraga? 70-da. Aynan o'sha vaziyatdan keyin tepловой kartani ko'rib chiqsang, 70 daqiqadan keyin Saudiya biror marta to'p nariga qobita olmagandi 90 daqiqa ichida. Aynan Salimni almashtirilishi evaziga ana 20-chi raqamni gol urgan Rafitmidi, Faridmidi, bitta bola tushib urdi 20-chi. Rafitmi? Qachon? Saudiyadan gol urgan, birinchi Saudiyadan gol urdi. Yo'q, birinchi daqiqada, birinchi daqiqada bolasi bor. Yoshli yigit, bo'yi baland, ozmi? Anaqa, Dembelega o'xshardi. Ha, o'sha bola tushdi, o'sha bola ko'rsatyapti-da, 70-chi daqiqaga qadar Salim ikkalasi rosa kombinatsiya qildi, ko'rgan bo'lsangiz, to'pni ushlab turishdi, standart vaziyatni yaratishdi. Salim olindi, uniga anaqa tushdi. G'arib. G'arib, Muhammad G'arib tushdi, ana yosh bola, Pepsi degan laqabi Pepsi degan. Nasrdagi. Nasrdagi. U bola tushdi-da, u bola birorta atbor qilmadi. Birorta to'pni maydon markazida qabul qilmagan, birorta to'pni faqat qanotga yurmagan, faqat qanotga qochavergan. Unga lekin to'p yetib kelmadi. Aynan Salim Dovsarini almashtirilishi kechagi o'yinda pavorot nuqtasi bo'ldi hisoblanadi. Aynan shu narsani o'sha bola bilan o'zim gaplashdim-ku, menda ham shu fikr bor edi. Uni gaplashib, yana ham ishondim o'zim fikrimga. Nima uchun buni aytayapman? Har birta futbolchining maydonni tutgan o'rni bor. Hozir mana shu uslub, mana hozirgi mana o'ynayotgan va gol ura olmayotganiga ma'lumot qilinayotgan Ostona ham xuddi Salim singari yutayotganda ham, himoyalanayotganda ham, hujumga o'tayotganda ham biz bilmaydigan, biz har doim ilg'amaydigan vazifani bajaradi. Uni o'rniga boshqa futbolchi tushsa, o'sha vazifani bajarmasa, bu bizning o'yinimizga, tonusimizga, ritmimizga ta'sir qiladi. Mana shuni tushuntirmoqchi edim. Bu meni qarashim. Yana futbolchi oldinda harakat qilayotgan futbolchi to'g'ri gol urmasa uni qabul qilish yomon. Hamma urilmagan vaziyatlarni eslaydi. Masalan, bu to'g'ri bestigan gapga qo'shilaman. Aynan o'shani aytmoqchiman. Ko'mib qo'yilishi mumkin. Men Ostonni o'ylab aytaman. Albatta, tushsin, tushmasin emas. Masalan, murabbiy boshqa 10 bittadan tushursa farqi yo'q. Faqatgina qaysidir epizodlarni biz juda ko'pini boy bersak, keyin kech bo'lmasligi uchun tezroq qaror qabul qilish kerak. Faqatgina o'shalarga ishonib, ha, hali umid bor, hali umid bor deb turish yaramaydi. Bizga bugun Tailand to'g'ri keldi, bu omadimiz bo'ldi. Keyingilarda kimdir bizni kechirmasligi mumkin. Men shuni aytayapman, xolos. Albatta, men shuni aytmoqchi edimki, Ostonni masalan urilmagan vaziyatlari ko'zga ko'rinishi mumkin, lekin o'sha hujum paytida ikkita la futbolchini o'zi bilan olib yurgani perimisheniyasi, vaziyatlar yaratgan, oddiy misol kiritilgan golni eslanglar. Birinchi golimiz. Oston qatta turdi o'sha yerda. Oston markaziy zonada edi. Ikkita markaziy himoyachi uni ushlab turdi. U to'pni to'xtatgan paytda, Aziz Turg'unov to'xtatgan paytda Oston ikkita markaziy himoyachini o'zida ushlab turdi. Shuning uchun u birga-bir chiqib o'ynadi. Har bir futbolchini maydonda gol urilgan vaziyatdagi o'tirib tahlil qilinadigan bo'lsa, bajargan vazifasi bor hammasini. Biz prosta har safar uni ilg'amaymiz. O'shaning uchun ikkita urilmagan vaziyat, men bergan fikriga qo'shilaman. Men o'zim ham juda ko'p o'qidim. Ostonga nisbatan negativni ko'paytirgan. Bu kerak emas narsa. Ostonga bu narsa faqat minus. Yigitlarni hammasi to'p. Men Masharipov o'sha kungi gapi ishida bo'lsa, birinchi mashg'ulotmidi, ikkinchisimidi? Jarohatlar haqida berilgan savolga juda chiroyli javob beruvdi. To'g'ri, yo'qotgan futbolchilarimiz bor, lekin bittigi bolalar ham padarka emas degan. Shunaqa ekan, men xursandman terma jamoamiz uchun. Taktika, markaziy hujumchi, Oston mavzusida yana hozir podrobni gaplashamiz.
Men savol bor edi, hali esimdan chiqib qolmasin aytib qo'y. Bestiki siz hozir aytdingiz markaziy hujumchi bilan o'ynash kerak deb. Xo'p, agar markaziy hujumchini qo'yadigan bo'lsak, kim olinadi uni? Masharipov, Oston, Abbos. Agar markaziy hujumchi bilan o'ynasak, taktika qanaqa bo'lishi mumkin? Nimadami? O'yinni boshidami yo o'rtalardami? Agar boshida tushursak, boshida qanaqa bo'ladi? Endi boshida u murabbiy xohlaganini qilsin. Men 3 marta qaytaradi. Yo, lekin ko'pchilik o'sha boshidan hujum tushirmaganimizga tanqid. Yo, endi men u tanqidga qo'shilmagan bo'lardim. Nimagaki murabbiyga qo'yib berish kerak bunaqa vaziyat. Chunki haligi gap bor-u, natijaga murabbiy javob beradi dedi-yu. Men o'yin davomida juda ko'plab vaziyatlar yaratildi. Masalan, kim foydalana olmasa, Abbos bo'lishi mumkin. Masalan, Oston bo'lishi mumkin, masalan, Masharif bo'lishi mumkin. O'sha qaysidir futbolchini almashtirib qo'yish kerak hujumga demoqchiman. Bitta hujumchiga imkon berish kerak. Nimaga? U nafaqat o'sha futbolchini qutqarib qolinadi. Xuddi Sergeyevni kun ertaga boshiga tushmasligi uchun va o'sha boshqa zaxirada qolib ketayotgan futbolchiga amaliyot berib, o'sha chempionatni haligi taftini, maydonni mundoq his qilishini ta'minlash kerak. Ertaga biz masalan Saudiya bilan yoki Eron bilan yoki Koreya bilan to'qnash kelib qoladigan bo'lsak, bitta Osiyo chempionatidan boshqa nimalar qiyin bo'ladi u futbolchiga. Bitta vaziyatda gol ura olmasa-chi, hozir xuddi shu gapirdi. Oston o'zi yaxshi edi-ya, Masharif yaxshi edi-ya, yoki Fazilov yaxshi edi. Futbolda doim bo'ladi-ku, futbolda u ura olmasa bu bo'ldi, u jamoa kelmas bu bo'ldi. U fikr absolyut boshqa narsa-da. Lekin masalan ikkinchi tomoni bor-ku, bu Bobur Abduxoliqov, Aziz Omonov bizni terma jamoadagi 3-chi variantlar hisoblanadi. Bu Eldor 1-chi variant, Igor Sergeyev 2-chi variant. Bu 3-chi variant. Biz shu darajada ahvolga keldikki, hozir ikkita asosiy hujumchimiz yo'q. 3-chi darajadagi hujumchilarni murabbiy asosiy tarkibdagi o'yin ritmiga tushmaydi deb hisoblayapti. Buni unga haqqi bor. Agar biz bu 1-chi raqamli hujumchimiz bo'lganda, men masalan tanqid qilgan bo'lardim. Nima qilsan, hujumchi bor-ku mana deb. Murabbiy shunaqa ko'ryapti o'yinni. Bu uni tanlovi. Lekin murabbiy bitta hozir jihati ham bordi. Bir oy, 1.5 oy davomida Shomurodovsiz jamoani tayyorladi-da. Bir tomoni ham. Demak, u Shomurodovsiz tayyorlagan bo'lsa, u markaziy hujumchisiz tayyorlanganda. Mana shunga tayyorlangan. Ha, demak, unda hujumchini olib kelmasa ham bo'lar ekan-da degan fikr paydo bo'ldi. Endi uni nimaga olib kelmadi deb tanqid qilish endi noto'g'ri-ku. Nimaga olib keldi hujumchini? Kelib turib umuman o'ynamagan faqat Bobur Aziz emas-ku. Endi hujumchi masalasi juda qiyin-da. Masalan, darvozabonlar o'z yo'liga. Masalan-da. Darvozabonlar o'z yo'liga. Misol, darvozabonlar tushmasa, bu jahon futbolidan juda ko'p haligi ko'ringan. Lekin hujumchi masalasi umuman tamomila boshqa. Umuman o'ynamaganlar kim bor? Misol, darvozabondan tashqari Hamraliyev hali o'ynamadi. Ikkita darvozabon bor, bittasi Shabaz Umarov hali o'ynamadi. Az Omonov o'ynamadi. Bobur Abduxoliqov o'ynamadi. Bu e'tibor berib qaralsa, mana bolalar qaranglar, e'tibor berib, men bitta o'yinda aytdim, mesela o'zi Hindiston bilan o'yinda Az Omonovni kutyapman, Boburni kutyapman dedim, lekin ular tushmadi. Vaholanki bizni ularga o'yin amaliyoti berish uchun butun musobaqa davomida 45 daqiqagina vaqtimiz bo'ldi. U ham Hindiston bilan ikkinchi taym. Men masalan kutgandim o'sha taymda, lekin bunday orqaga qaytaradigan bo'lsak, qaysi o'yinda biz tavakkal qilishimiz mumkin edi ularni maydonga tushirib? Qaysi o'yinni ko'rsatsalar, Suriya bilan o'yin nakal bo'ldi. O'zimiz asabiylashib o'tirdik. Hindiston bilan o'yin 45 daqiqani aytdim, kutganimiz. 3-chi tur Avstraliya bilan o'zi yutqizayotdik birinchi taymdan keyin. Uni o'zi zaxiradagi o'zgarishlarni topib yutib ketdik, 1-1 qilib ketdik, 1-1 qilib o'yinni. Zaxiradagi o'zgarishlarni topib. Va mana Tailand bilan o'yin kecha ko'rdinglar, birinchi taym yaxshi boshladik, va 2-chi taymda shapaloq berib yubordi, mana bu Bobur shur sharafasida. Tailand bitta gol bilan. Qaysi daqiqada qilish kerak edi o'zgarishni men tushunmadim. Har bir o'sha Salim Al-Davsarini men bekor aytganim yo'q. O'sha har bitta xato Osiyo Kubogida ko'ryapsizlar. Gapirayin, to'xtang. Har bitta qilinayotgan xato o'zgarish Osiyo Kubogida ko'rdim. Mana kecha Saudiyaga o'sha Salim yetishmadi. To'pni biroz nariyoda 30 sekund yetmay qoldi g'alabaga. Salim agar 2 daqiqa ko'proq to'pni o'sha yerda ushlab turganda hujum mana shu yerga qadar kelmasdi. Men Manchinini kuzatib o'tirdim-da, chiqlaring deyapti. Oldinga pressingga chiqlaring deyapti. Bular chiqyapti, Koreya chiqib ketib qoldi. To'pni beryapti anaqaga 20-chi raqamli hujumchiga. U nima qilish bilmayapti, qanotga tashlab beryapti ani g'animga. U bola endi naql g'arib ketdi. G'anim dedimmi? G'anim dushman bo'lib ketdi. G'arib ham juzorani eshitmaydi-yu. Qisqasi o'sha yigitga beryapti. U to'p o'sha bitta o'sha bolani o'yindan tushib qolgani kecha butun boshli Saudiya Arabistoniga mag'lubiyat bilan tugadi. Biz masalan ayta olmaymiz agar masalan Masharipov yoki Abbos yoki Oston o'rnida markaziy hujumchi masalan Aziz tushib 20 daqiqa o'ynasa ishlasa qilmaydi deymiz. O'sha 20 daqiqa ham hal qilib yuborishi mumkin. Tailand ikkinchi gol urishi mumkin edi. O'yin overga ko'chishi mumkin edi. Penaltilar seriyasi bo'lib chiqib ketishimiz mumkin edi. Mana Iroq nimaga yutqazdi? Konsentratsiyani yo'qotgani uchun yutqazdi. Ba nimaga yutqazdi? Konsentratsiyani yo'qotgani uchun. Biz konsentratsiyani yo'qotmaymiz. Buning uchun kerak bo'lsa bayram futbolchilarni tushirmayapmizmi?
Demek biz doğru kılıyoruz. Galiplar muhakeme kılınmıyor aslında. Yani, aynen, galip bugünü de etken yaşlı. Yerdeyim, mağlubiyet küçükken de hemen arsa keç bugünü de. Biz geçe kalmıyoruz, kop balıdı. Yani de doğru kül, lakin bana kanarsa da bana karayın. Şu keçe Salim de yapsızı, murabbi çık de yaptı. Eğer murabbi çık deyken de rastan, Salim'i hiç kaç anlık taşlamayken bolar. Salim size etken de hücum taşkil kılıyor. O çerçedi. Cema indi çekiniş kere. Şunu üçü almıştırlar. Ve mançini kayırdı, kirgen murabbi. İtalyan. Hop, İtalyan uslubi himoyavi bo'lgandagi u hisobni ushlab qolishchi o'ynayapti. O'zi 5 ta himoyachi gol urganda ham e'tibor bering, 5 ta himoyachi orqada turgandi va o'shanda ham hali himoyachilar umuman qabullatmasdan uni oldiga yana bitta orqaroqqa qayta oladigan futbolchi tushdi. Xorij nashrlarida ham Salimni zaxiraga olinishi keng muhokama qilindi. Salimni o'zi ham o'yindan keyin bergan intervyusida istamaganini, jismoniy holati yaxshiligini, hech qayerda og'rimayotganini va jarohati yo'qligini aytgan. Kecha o'sha beyindagi hamkasbimiz bilan aynan shu faqatda Google Pervot yordamida rasa suhbat qurdik. O'shandan qilgan xulosam sifatida aytdim buni. Menimcha bu mavzuga atroflicha to'xtalaylik. Agar Jaloxonning o'zini aytadigan fikri bo'lsa, marhamat, hozir bestik ham kelamiz bo'lib qoldi asosan. Yo, aytganim Katanis baribir o'zgarishlar qilyapti-yu, qilmayaptimas. Deyarli har bir o'yinda har xil tarkib tushadi. Va hammasini topyapti o'zgarishlar. Va topyapti, demak uni muhokama qilish kerak emas-da hozir. Uni qarorlarini, chunki o'xshayapti-da. Misol, birinchi, ikkinchi tur Hindiston bilan o'yinda qilgan. Abbos asos tarkibda tushdi, urdi. Urdi. 3-chi tur. Masharifni zaxirada qoldirdi, ikkalasini tushirdi, urdi. Tailand bilan o'yin. Azizni asnovada tushirdi, Diyorni asnovada tushirdi, Diyor pas berdi, Aziz gol urdi. Topdi buni ham. Endi uni qarorlarini menimcha muhokama qilish noto'g'ri. Yana bir narsa bor. Agar u o'xshamaganda, aynan uni qarorlari evaziga biz yutqizib birorta o'yin hali yutqizmadik. Biz hali u darajada katta jamoalar bilan to'qnash kelamiz. Bu noto'g'ri fikrda. Mana bu noto'g'ri fikr. Mana Tojikiston FIFA reytingida nechinchi o'rindagi jamoa? 100 dan pastda. Nima qilyapti Osiyo Kubogida? U reyting degan narsa u yo'q narsadan daraja. Chunki Osiyo Kubogiga kelyapmiz, ko'ryapsizlar, hamma bo'y beryapti. Hech kim jangsiz taslim bo'yotgani yo'q. Hamma jang taklif qilyapti. Bitta Indoneziya Avstraliyaga jangsiz taslim. Yo, endi Indoneziya ham o'zining jangini yutdi Vietnam bilan o'yinda. O'zining jangini yutib oldi u. Endi uning kuchi yetmadi, klass borasida. Lekin agar klass bir-biriga sal yaqinroq bo'ladigan bo'lsa, bu so'zsiz jang bo'ladi. Masalan, Tailandda bizning bitta yomon odatimiz bordi, raqibni mensimaslik, o'zimizga juda yuqori baho qo'yishimiz. FIFA reytingida nechinchi o'rinda edik Katanis kelganda? 10 talikda yo'q edik. Osiyodan? Ha? Yo'q edik, 10 talikda yo'q edik, 12 talikda ham yo'q. 11mi? 11 yo 12-chi o'rinda edik. Hozir mana hozir ancha ko'tarildik, yana ko'tarilamiz hali. Bu baribir progressni odam tan olishi kerak, odam bu narsani ko'rishi kerak. To'g'ri, biz o'ylagandek bum bo'lib ketayotgani yo'q, biz o'ylagandek zo'r bo'lib ketayotgani yo'q. Lekin Katanis o'zbek futbolidagi bu iceberg uch xolos-da. O'zbek futboli iceberg tagida yotibdi. Bolalar futboli, akademiyalar, hakamlik, superliga, pro liga, kelishilgan o'yinlar, mana bularni hammasini yig'indisi pastda ko'rinmaydi. A terma jamoa tepada. Har bitta yetkazib berilayotgan terma jamoaga kadri ortdi, qancha muammolar turganini ham ko'rish kerak. Janubiy Koreya bilan anaqa savol. Janubiy Koreya kecha Janubiy Koreya, Yaponiya, Eron buni nima evaziga bunaqa kuchli deb o'ylaysizlar? Terma jamoaga yaxshi murabbiy qo'ygan uchunmi? Yo'q. Murabbiy ko'p almashadi, lekin o'yin klassi daraja turaveradi. Chunki o'sha iceberg tagida ularda bizga nisbatan ish to'g'ri yo'lga qo'yilgan tizimda. Ularni yutug'i shu, ularni qaysi murabbiy olib kelsa ham iceberg tagidagi narsa tepaga chiqib turaveradi. A biz tepasligini ko'ramiz, eng tepasida turgan Katanisdan so'rab olaveramiz, nimaga bo'lmayapti, nimaga? A buni tagidagichi? Bu bilan kim shug'ullanadi? Hamma bilan ter oddiy misol mana. Bu yil mana kecha mana Klinsmann yutib berdimi Janubiy Koreyaga o'yin? Yo'q, Janubiy Koreyaning o'zini bolalar yutdi texnik tomondan, mahorati evaziga. Yoki Eron, nimaning evaziga kuchli? Murabbiy o'zgarayotibdi Eronda. Geloni kelsa ham o'sha Eron, Kerush bilan ham o'sha Eron, ana Branko Ivankovich bilan ham o'sha Eron. Chunki ularni mana bu yeri baqvat biz ko'rmaydik. O'sha tomonlari ham bor. Ya'ni hamma o'zbek futbolidagi muammoni Katanesni bo'yniga to'nka yorishdan oson yo'q-da. Sal mulohaza tafakkur qilish kerak. Bu yerda haligi Katanisga nimadir to'nkalmayapti. O'yin davomida kerakli o'zgarishni hujumchi bilan bog'lanyapti xolos bu. U keyin o'zbek futbolining tagidagi u narsa, bu narsa u o'z yo'liga va reyting hozir birinchi aytib o'tdingiz, reyting anaqa emas, tushuncha emas deyapsizda va reyting Katanis kelganda nechinchi o'rinda edik? U o'z yo'liga, lekin bitta savol, ha yoki yo'q deb javob ber. Tailandda kuchlimizmi, kuchsizmizmi? Ha yo'q. Kecha yutganimiz uchun kuchlimiz, lekin o'zaro o'ylasak chiqasi qanaqa? Lekin yutqizganimizda kuchsiz bo'larmidik? 605. Yutqizgandek edi. 6-5 ekanmi? Kecha o'zingizlar ham tortishdinglar-ku. O'rtoqlik o'yinlarda yutqizganmiz. To'g'ri, lekin bitta gapda, bundan oldin Tailandga yutqizganmiz-da, shuni aytmoqchiman. Bundan oldin bu Katanesdan boshqa murabbiylar ishlaganda ham 6 marta yutqizgan ekanmiz. 5 marta. 6 marta yutganmizmi? 6 marta yutgan. 7-tinchisi bo'ldi kecha. Bu 7-tinchisi.
Uşa bu juda oddiy haqiqat. Tailand yutqizganimizda Tailand bizdan kuchli bo'lardi. Biz ularni yutib, keyin biz ulardan kuchli. Tailanddan guruhda hali gol o'tkazmagan jamoa edi. Endi bu Osiyo chempionati qanaqa o'tayotganini ko'ryapsizlar-ku. U undan qochgan, bu bundaqa o'ynagan, bu bunaqa. Masalan, Koreyani o'zi guruh bosqichda qanaqa o'ynadi? Borib turib gol urmagan va hokazo. Men u bilan bu nimani baholamagan bo'lardim. Biz Tailand bilan masalan hisoblashib o'tiradigan darajada emasmiz. Men real olib qarayman. Lekin golga e'tibor bering. Baribir Tailandda ham futbol o'sayotganini ko'rsatdi u gol. Yigitlar mana hozir bestigam aytibdi, himoyaga yotib oldik deyaptilar-ku. Bollar harakat qildi, erta pressing, lekin ularni qanaqa chiqib ketganiga e'tibor beringlar. Mayda pasdan. Xuddi Yaponiya o'ynaganday bo'ldi. Ikkita o'zgarish hal qildi-da. Ikkinchidanda 10-raqam bilan 7-raqamni teng tashadi Tailand murabbiyi. O'sha o'zgarish ko'p narsani hal qildi. 7-raqam kiraydi juda. Biz o'zi maydon markazida ikkitagina yarim himoyachi bilan o'ynayapmiz. 2 donagina. Ular harakat qilyapti maydon markazida pressing qilishga, lekin ko'rgan bo'lsangiz, bitta pas bilan zo'r yo'l qo'yni bestiga o'zingiz ham aytdingiz. Mashina zo'r o'rgatgan ekan dedi. Chunki yaponiyalik murabbiy. Mana bestiga ham o'zlari ham aytdilar, mashina zo'r o'rgatgan ekan. Shu harakat qilyapti bolalar pressingga. Murabbiy ham nimadir berish kerak-da o'zi. Faqat hali va yaponiyalik murabbiy ekanman deb turib, hali ikkita tarjimonni, hali matbuot anjumanida undan bunga, bundan unga qilib tarjimon qildirib, boshqa qilib yoki shunchaki mashg'ulot o'tkazish emas, nimadir endi berish kerak. O'sha bergan ekan-da shuni. O'shani bergan ekan, o'shani evaziga biz maydon markazida ularni kutib ola olmadik. Ular tez harakat qildi. Boyagi 7-raqamdagi bola bilan 10-raqamdagi bola ko'rgan bo'lsangiz, 14-hududga joylashib, aynan o'sha yerda raspasovkani amalga oshirdi. O'sha yerda turib olib, aynan o'sha maydon markazidagi bo'shliq evaziga gol urib ketdi. O'sha aynan o'sha zonada Hamrabekov to'piga yeta olmay qoldi, Diyor ulgurmay qoldi, aynan ularning zonasiga chiqib bordi. Ya'ni aytmoqchi bo'lganim, o'sha biz harakat qildik, yotib olganimiz yo'q, lekin maydon markazida ulardan to'pni olib qo'ya olmadik, juda ham tez harakat qilgani uchun, pressingdan chiqib ketgani uchun va majbur bo'ldik o'zimizni zonamizni kutib olishga. So'nggi chora sifatida bu tashqaridan haqiqatan ham himoyaga yotib olgandek ko'rinadi. Bu to'g'ri. Yorqin shahar sedani Cherry Arizo 6 Pro. Hozir biz endi O'zbekiston milliy terma jamoasining Tailandga qarshi o'yinni har taraflama muhokama qildik. Endi baribir g'olib o'sha gap bor, g'oliblar muhokama qilinmaydi o'zi. Biz qo'ydik-ku. Ha? Biz qilib qo'ydik-ku. Yaxshi. Yaxshi taraflama qildik. Oldinda bizni Qatarga qarshi o'yin kutib turibdi. Xudo xohlasa bu bosqichdan ham o'tamiz. Yigitlarga ishonamiz. 60 mingdan ziyod muxlis kelishi kutilyapti bu o'yinga. Albayt stadionida bo'ladi. Qatarlik muxlislar kuni bu yolg'on gapir biz jo'natib olgan ekanmiz. 60 ming bilan o'yin bo'ladi deb. Shu borganmiz stadionga. Kelganmiz. Superliganing o'yiniga kelganda bo'ladi. Borsam 1 soat oldin hech kim bilmaydi. Bu arenada. U yerda bir Superliga. Yo, stadionni adashtirdim dedim. Yo, anaqa dedim deb. Qaytib ketmoqchi bo'ldim, keyin uzoq ekanmi? Iloji ozgina bu narsa yeb turdik-da, qarasak keyin sekin odamlar kelyapti. Bu 60 ming muxlis bizga ta'sir o'tkazmaydi, sababi ali muxlislar ko'rdi. Men 2 ta 3 ta o'yiniga bordim. Shu haya haya qarta chob o'tirar ekan xolos. Misol hozir Osiyo Kubogiga 2 ta zo'r muxlisi bor terma jamoani shu yo'qotdi. Juda erta Saudi Arabistoni va Iroq terma jamoasi. O'zi mana media centr ham bo'shab qoldi. Livan zo'r ekan. Livan Suriyaning muxlislari muxlislarimi? Ha. Vashe zo'r. Stadiondagi atmosferani ko'rdinglarmi? Hamma o'yiniga tushdim-da ular. Qaldirmasin o'yinga bitidan. Sababini Toshkentga qaytgan deb podkastda aytib berasiz. Shunaqa. O'zi borishlari bilan so'rab olishmasa hali. Sports News saytini kuzatishda davom etgan Osiyo Kubogiga o'zining eng qizg'in pallasiga kirib bormoqda. Hozircha esa xayrlashamiz. Xayr, sog' va salomat bo'ling.